Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sohidji, uning o'zi qay ahvolga tushib qoldi. O'g'lining ko'nglidan o'tgan o'ylarni sezgandek, Xolida xola Zohidga yalindi. "Bolam, seningmi, meningmi aybim bilan oilang buzilib ketdi. Xudoyim bizni bu ishimiz uchun jazoladi. Ahvolinga bir qara, kimlarga o'xshab qolgansan? Menchi, men ham to'shakdan bosh ko'tara olmay qoldim. Bir bechoraga tuhmat qildik. Uni uydan haydadik. O'sha yer yutgur irodaning buzuq ishlarida uning aloqasi yo'q edi. Buni ikkimiz ham bilardik. Bilsak-da uni gunohkor qildik. Ilgari bandasiga zulm o'tkazsang, 40 yilda qaytgan bo'lsa, hozir 40 kunda qaytyapti. Xudoyim bizni jazoladi, bolam." U bor ovozda yig'lab yubordi. "Zohid o'g'lim, hali ham kech emasdir. Xotiningni olib kel. Xotining bolalaring bilan ketdi-yu, uyimizdan faiz ko'tarildi. Harom ishlarga qo'l urding-u, ishingdan baraka ketdi. Xotining bilan bolalaringni qaytarib olib kelsang, xonadonimizga yana faiz kiradi." Zohid chuqur xursinib o'yga tolib qoldi. Gulchiringa o'tkazgan zulmlarini, sarob ketidan yugurib, baxtidan, oilasidan ayrilib qolgani haqida o'yladi. "Endi meni kechirarmikin oyi?" zo'rg'a shivirladi lablari. Ketma-ket jiringlagan telefon qo'ng'irog'idan o'zi shundoq ham shoshilayotgan Gulshirin battar shoshib qoldi. Qo'ng'iroq qilayotgan Davron ekan. "Bugun xitoylik hamkorlarimiz bilan uchrashuvimiz borligi yodingizdami? Bu o'ta muhim bitim. Uni qo'ldan chiqarib bo'lmaydi. Yarim soatda uyingiz yonida bo'laman." "Xo'p, kelishilgan vaqtda ular bilan restoranda uchrashamiz. Axir va'da berganmiz." "Menga bergan va'dangiz ham esingizdami?" "Davron aka, sizga 2 kun ichida javob qaytaraman deganman. Iltimos, yana 1 kun kuting. Umidlantiradigan biror so'z aytsangiz, bir umr kutishga ham tayyorman. Faqat Davron aka, siz ruldasiz. Mashina boshqarayotib telefonda gaplashayotganingizni ko'rib qolishsa, naq jarima to'laysiz. Tezroq tayyor bo'lishimni istasangiz, telefonni o'chirib, menga tayyorlanishim uchun imkon bering. Unda yarim soatda boraman." Davron shunday deb go'shakni qo'ydi. Gulshirin uchun bu biznes uchrashuv juda muhim edi. Shuning uchun hamkorlar bilan bo'lajak suhbatda aytajak so'zlarini xayolida takrorladi. Davronning qo'ng'irog'idan keyin 10 daqiqa o'tar o'tmas darvoza qo'ng'irog'i jiringladi. Gulshirin sumkachasini olib, darvoza tomon shoshildi. "Juda besabrsizda Davron aka, axir 20 daqiqadan keyin kelishingiz kerak edi-ku." U kulib darvozani ochdi. Darvoza oldida turgan odamni ko'rib, birdan rangi oqarib, yuzidagi tabassum yo'qoldi. Lablari bir-bir ucha boshladi. "Siz?" deya oldi zo'rg'a. Darvoza oldidagi odam unga gunohkorlarcha termuldi. "U Zohid," dedi. Ko'rinishi bir ahvolda, soch-soqoli o'sgan, ko'zlari ich-ichiga botgan, ustidagi kiyimlari anchadan buyon yuvilmaganidan yoqasi-yu yenglarini yag'ir bosgan. "Yaxshimisiz?" Zohid nima deb gap boshlashni bilmay taraddudlanib qoldi. "Keling," deya oldi Gulshirin zo'rg'a. "Bolalar yaxshimi? Ularni sog'indim." "Bolalaringiz borligi endi esingizga tushdimi?" Gulshirin shunday deyishdan o'zini tutib tura olmadi. Zohid javob qaytara olmadi. Zero nima ham deya olsin? Deyarli 3 yildan buyon bir bor bolalarini yo'qlamaganini esladi. "Men oldingda gunohkorman, Gul." "Gul." Bu so'zni eshitganda bir paytlar Gulshirin baxtdan entikib ketardi. O'zini osmon va falakda uchib yurganday his qilardi. Hozir esa bu so'z unga sovuq eshitildi. "Meni kechir," davom etdi Zohid. "Senga ko'p ozor berdim. Nima bo'lgan bo'lsa o'tib ketdi. Eski gaplarni qo'zg'ashdan ne naf?" "Gulshirin, oyim seni ko'rmoqchilar. Nabiralarini sog'inib qolganlar. Iltimos, yo'q dema. Oyim to'shakka yotib qolganlar. Iltimos, bir martagina bor. O'lim to'shagida yotgan odamning so'nggi istagini rad etma." Gulshirin javob berishga og'iz ochdi-yu, ammo gapirishga ulgura olmadi. Davronning mashinasi kelib to'xtadi. "Uzr, shoshib turgandim.
xorijlik hamkorlar bilan uchrashuvim bor, dedi Gulshirin. Gulshirin, oyimni ko'rishga va'da ber. Bu balki oyimning so'nggi iltimosidir. Men o'ylab ko'rishim kerak, dedi Gulshirin. O'zgarib ketibsan, dedi Zohid alam bilan. Sen men bilgan Gulshirin emassan. Meni o'zgarishga siz majbur qildingiz. Hayot majbur qildi, dedi Gulshirin qat'iy. Endi esa uzr, ketishim kerak. Gulshirin mashinaga o'tirdi. Zohid uning ortidan alam bilan qarab qoldi. Manzilga yetguncha Davron ham, Gulshirin ham bir-biriga bir so'z demadi. Mashina to'xtadi hamki, Gulshirin tushmadi. Darvoza oldida turgan odam kim edi deb so'ramaysizmi? Nihoyat so'z qotdi Gulshirin. Kimligini ikkimiz ham yaxshi bilamiz, dedi Davron ko'zlarini uzoqlarga tikkancha. Hozir biz uchun bu muhim emas. Bizni xorijliklar kutyapti. Davron shunday deb mashinadan chiqib Gulshiringa eshikni ochdi. Hamkorlar bilan uchrashuv 2 soatga yaqin davom etdi. Bu uchrashuvda asosan ishni Davron o'z zimmasiga oldi. Chet tillarini yaxshi bilishi, iqtisoddan yaxshi xabardorligi xorijliklarning ham tahsiniga sazovor bo'ldi. Ammo Gulshiringning xayoli parishon edi. Uchrashuv davomida igna ustida o'tirgandek bo'ldi. Nihoyat bitim imzolangach yengil tin oldi. Mehmonlar tarqalishgach, Davronning mashinasiga o'tirdi. Davron aka, meni bir joyga tashlab qo'ysangiz, o'lim to'shagida yotgan bir odam meni kutyapti. Uni albatta ko'rishim kerak. Davron u qaysi manzilni aytayotganini fahmladi. Gulshirin turmushga chiqqach, bir necha bor uni ko'rish ilinjida kelin bo'lib tushgan mahallasiga borgandi. Mashinani to'g'ri o'sha tomonga haydadi. Mana, mashina tanish darvoza oldiga kelib to'xtadi. Davron aka, siz ketavering. Men o'zim taksida boraman, dedi Gulshirin mashinadan tusharkan. Davron indamadi. Ammo ko'rinishidan kayfiyati tushib ketgani ayon edi. Gulshirin qiya ochiq darvozani yengilgina itargan edi, g'iyqillab ochilib ketdi. Ohista qadam tashlab ichkariga kirdi. Tanish hovli. Bir paytlar bu hovli uniki edi. Har holda u shunday deb o'ylardi. Ayol zotining haqiqiy uyi, erining xonadoni deb o'ylardi. Shu uyga mehrini bergandi. Bu xonadondagilarga yuragini, hayotini bag'ishlagandi. Ammo vafo evaziga jafo, mehr muhabbati evaziga topgani tuhmat bo'ldi. Ha, hovli o'sha, ammo allanechuk faizsiz ko'rindi ko'ziga. Egasi tashlab ketgan uy singari huvullab qolgan. Kim bor? Ovoz berdi u. Javob bo'lavermagach ayvonga kirdi. Biror kishi bormi? Ichkari xonadan ayol kishining ingroq ovozi keldi zo'rba. Kiring, men bu yerdaman. Gulshirin bir paytlar o'ziniki bo'lgan, endi begona uyga ohista qadam bosdi. Xolida xola to'shakdan bosh ko'tarolmay inqillab yotardi. Assalomu alaykum. Gulshirin sobiq qaynonasiga sekin salom berdi. Xolida xola ko'zini ochdi. Kim? Kimsiz? Xira tortib qolgan ko'zlari go'zallashib, viqorli ko'rinish olgan sobiq kelinini tanimadi. Men Gulshirinman. Keliningizman deya olmadi. Gulshirin, kelin? Xolida xola yostiqdan bosh ko'tarib yig'lab yubordi. Ismingizdan o'rgilay kelinjon, meni yo'qlab keldingizmi? Nevaralarim ham keldimi? Sarvarim, Madinam, kelinglar bag'rimga. Sizlarni sog'ina-sog'ina ko'zlarim xiralashib qoldi-ku. Kampir uvullab yig'ladi. Qo'ying, yig'lamang. Gulshirin Xolida xolani qanday yupatishni bilmasdi. Sarvar bilan Madina uyda. Bu yerga kelganimni bilishmaydi. Ularni ham biror kun olib kelaman. Kelinjon, nevaralarim bilan qayting uyga. Yolvordi Xolida xola. Uyimning fayzi, barakasi sizlar bilan ekan. Zohid sizlarsiz ado bo'ldi. Uyga qayting kelin. Eringizga rahmingiz kelsin. Nevaralarimni birgina ko'rsam armonim yo'q. Gulshirinning qo'llarini yuz-ko'ziga surtib yig'layotgan Xolida xolaning ahvoli achinarli edi. Gulshirin o'zini noo'ng'ay sezdi. Mana bularni sizga olib kelgandim. Eshik oldida suyab qo'ygan yeguliklar to'la
ikkita yelim xaltani Xolida xolaning oldiga surib qo'ydi u. Menga hech narsa kerakmas. Devoralarimni ko'rmay o'lsam armonda ketaman. Hiqqilladi Xolida xola. Shu payt ayvonda oyoq tovushi eshitildi. Sal o'tmay eshikdan Zohid kirib keldi. Gulshirinni ko'rib bir muddat tosh kabi qotdi.